Kolaskamizni xohlasanglar qishga moslab, xohlasanglar yozga moslab bemalol foydalanishinglar mumkin. Narxini oxirida aytamiz, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Kolaskamizni ikki xil rangi bo'ladi, бежевый si va серый rangidan mavjud. Xo'p, kolaskamizni hozir обзор qilib beramiz. Ko'rib turganinglar, qishki holati, bunaqa holatda ham bemalol foydalanishinglar mumkin. Kolaskamizni yozgi holatida sizlarga tushuntirib beraman. Komplektidan ko'rib turganinglardek зимний чехол lari chiqadi. O'zini ichida mana bunaqa ajoyib ryukzak, sumkalari, popkalarigacha komplektda chiqadi. Eng zo'r joyi, kolaskamizni o'zini ichida matraslari bo'ladi, kolaskamizni komplektida bo'ladi bu narsa. Kolaskamizni o'zini funksiyasiga keladigan bo'lsak, ruchkasi oldiga ham va orqaga ham o'tadi. Kolaskamiz yurishlari juda ham yengil bo'ladi, o'tiradigan va yotadigan holatda bemalol foydalansanglar bo'ladi bu kolaskamizni. 0 dan boshlab 3 va 4 yoshgacha bolani sig'imiga qarab foydalanaverasizlar. Yig'ilishlariga keladigan bo'lsak, bitta knopkani o'zida mana yig'ilishi juda ham oson bo'ladi. E'tibor bersanglar, shuni yopasizlar. Ko'tarib yurish shart emas kolaskamizni. Shuni tuzadigan maxsus ruchkalari ham bor. Bemalol yetaklab ketsanglar bo'ladi. Вес ko'tarishlari 25-30 kilogacha вес ko'taradi bu kolaskamizni. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Ishonchli, tez yetkazib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 100 dollar qilib qo'yganmiz, murojaat qilaverasiz.